Yunusobod tumanida ochilgan 5-chi filialimizga tashrif buyurdik. Maqsad shuni eplayman deb harakat qilar ekansiz. Xudo shunga yarasha kucham beradi, quvvatam beradi. Agar siz ham menejerlikka qiziqadigan bo'lsangiz, 5 yillik, 10 yillik tajriba ega bo'lishingiz kerak demaymiz biz. Balki kelib mana shu yerda siz menejer bo'lib, menejerlikka o'rganishingiz mumkin bo'ladi. Ishlash uchun esa yoshroq bo'lish kerak, ana harakatchan bo'lish kerak, karyera uchun harakat qiladigan bo'lish kerak. Rusligini yaxshi o'rgatadi deyishadi, o'shaning uchun shunday yozilgan. Qaysi mavzuda ko'proq xato qilingan bo'lsa, o'quvchilar tomonidan, demak, o'sha mavzu qaytadan yakshanba kuni o'tib beriladi. Shundoq chiqib, mana bu yerda qaraydigan bo'lsa, go'zal bir manzaralarni ko'rishimiz mumkin bo'lar ekan. Hozirda mana yangi ochilgan Sayran filialida ingliz tilidan o'zimni, demak, mehribon ustoz Nodir akam hamkorligida, demak, motivatsiyalar orqali mana shu joyda o'quvchilarga dars berib kelmoqdaman. Chunki matematikani bir yilda o'rganish o'z aslida imkonsiz bu narsa. Shuning uchun oldinroq boshlagan yaxshi. Xalqimizni farzandlarini chiroyli tarbiya topishiga qo'limizdan kelgancha xizmatimiz qilmoqchimiz. Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar. Registon o'quv markazining filiallariga tashrif loyihasi davom etadi. Biz ayni paytda Yunusobod tumanida ochilgan 5-chi filialimizga tashrif buyurdik. Bu Registon o'quv markazining filiallari bo'yicha 27-chi filialimiz hisoblanadi. Bu bizning Registon Sayram filiali. Nima uchun Sayram deyishingiz mumkin? Mana bu yerda Sayram chorrahasi bo'lganligi uchun ushbu filialimiz ham Sayram nomini oldi. Bugun sizlarga xudo xohlasa shu filialimizning ichki sharoitlarini, ustozlarini, dars berish jarayonlarini ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Bunda bizga Registon o'quv markazining bir fidoi insonlardan biri Nodir akamiz Qodirqulov xudo xohlasa yordam beradilar. Nodir akamlar mana universitetga borganmiz, Megalaga borganmiz, shu filiallardan ochib, rivojlantirib, mana xudo xohlasa keyingi qadamni Sayram bilan davom ettirmoqdalar xudo xohlasa. Nodir aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Rahmat, xudoga shukr. Tabriklaymiz yangi filiallar bilan. Allohim faizli maskanlardan qilsin. Ko'plab bir olimlar shu Yunusobod tumanidagi olimlar yetishib chiqadigan dargohlardan bo'lsin. Aytganingizga rahmat. Sizni endi taniydiganlar bor, tanimaydiganlar boshlanishiga o'zingiz qisqacha tanishtirsangiz. Xo'p, bo'ladi. Mani ismim Nodir, familiyam Qodirqulov. Registon o'quv markazini shu universitet filiali bor, bilasiz, Registon mega filiali bor. Mana xudo xohlasa Sayram filialini ochdik shu filiallarga. Shu boshqaruviga qarab yuradigan bir direktor sifatida faoliyat olib boryapmiz, xudo xolisi. Nodir aka, biz yurib davom ettiraveramiz suhbatimizni. Mani savollarimdan biri sizga bo'ladiki, shu mana siz hozir universitetmi, megani, filial rahbarlarisiz, boshqarasiz va hozir mana Sayram filialini ochdingizda. Sizga o'xshab yangi yosh tadbirkorlar chiqib qolgan bo'lishi mumkin va ularga siz kak o'rnak bo'lasiz, ustoz bo'lasiz. Sizda hozir shunaqa filialni ochishda qanaqa bir qiyinchiliklarga duch kelmoqdasiz va bir vaqtning o'zida 3-ta filialni boshqarishga qiynalib qolmayapsizmi? Bir vaqtda boshqarish albatta qiyin. Albatta har bir filialda o'zi alohida muammolari bo'ladi. Shu muammolarni yechishga harakat qilasiz endi. Lekin maqsad shuni eplayman deb harakat qilar ekansiz, xudo shunga yarasha kucham beradi, quvvatam beradi. Eng muhimi jamoa muhim. Shu jamoadagi har xil o'zimizni yonimizda yurgan ukalarimiz, jamoa a'zolarimiz birlashuvdan bu albatta bir kishini qo'lidan albatta kelmaydi bu ish. Shu jamoaga rahmat aytish kerak aslida. Shu 3-ta filialda ham bir xil bir maromni olib ketishdi. Quvvati, kuchi jamoada deb bilaman. Endi albatta yangi filialda muammo shundan iborat. Birinchi muammo shundan iborat bo'ladi. Natija qilib ko'rsatmaguningizcha vaqt o'tar ekan. Natija qilganingizdan keyin odamlarda ishonch bo'ladi. Lekin mana kelganimizga 3-chi oy ketayotgan bo'lsa, inshaalloh bizada o'sha sentyabrda boshlagan o'quvchilarimizda matematika bo'ladimi, ingliz tili bo'ladimi, biologiya bo'ladimi, kimyo bo'ladimi, boshqa fanlar bo'ladimi, hammasida o'sishlar bor. Ya'ni o'sha har oylik test olganimizda bolalarning darajasini o'tgan oyga qaraganda solishtirib boramiz. Bu oygisi mana kecha oktyabr oyida bo'lib o'tgan oylik test natijalari Sayramnikiga ham yaxshi chiqdi.
Ben bundan xursandman. Yangi filialda yangi jamoa o'zini kuchini birdaniga ko'rsatish oson bo'lmaydi. Lekin shu jamoada ishlayotgan o'kalarimiz, jamoadoshlarimiz, ustozlarimiz, umuman menejerlarimiz chin dildan harakat, mehnat qilganimiz hisobiga mana shu natijalarga sekin-sekin erishib kelyapmiz. Ajoyib. Nodirbek, mana hozir jamoani o'rnini gapirib ketdingiz-da. Sayram filialda ayni paytda jamoa necha insondan iborat? Hozir Sayramda 14 ta xodim ishlaydi. 3 ta menejer ishlaydi. 11 ta ustoz faoliyat yuritayapti. O'quvchilarimiz 150 dan oshdi. Endi boshlaganimiz hisobiga o'sha test qilib, imtihon qilib oldik. Hozircha shu. Mana biz chiqishimizda ko'rdingiz, zinada bu yerda IELTS natijalarimiz va mana bu yerda o'qishlarga kirgan bizning abituriyentlikdan talabalikka aylangan o'quvchilarimizning ro'yxati. Xo'p, unda mana xudo xohlasa bu yerda sentyabrdan o'qish boshlandingiz, Nodir aka. Shu o'qish jarayonida kelayotganda o'quvchilar qanaqa bir fikrlari bo'lmoqda? Endi kak filial rahbari bo'lib aytsangiz, mana ota-onalar bilan juda ham yaxshi ishlaysiz. Ota-onalar qanaqa fikr bildirishmoqda? Mana bilamiz, mega filialimiz ham shu yerdan 2-3 km chiqadi. Yoki universal filialimiz ham yaqin. Nima uchun u filiallarga emas, balki Sayram filiali kelishi kerak deb o'ylaysiz, Nodir aka? Endi albatta universal filial birinchi ochilgani uchun unda natijalar ham zo'r. Mega filiali keyin ochildi, natija shunga yarasha. Sayram hali natija ko'rsatmagan, lekin o'sha universal va mega filialini aynan Registon jamoasi boshqarganligi, Registon jamoasidan foyda bo'layotganligini bu atrofdagi xalq ham, ota-onalar ham bilishar ekan. Mana xursand qilgan jihati shu bo'ldi. Sizlarni bilamiz, eshitganmiz, kelganinglar yaxshi bo'ldi degan fikrlarni eshitib ham odam haligi ilhomlanasiz. Ana kuchi bo'ladi o'ziga xos. Endi birinchidan bu tarafda kontingent ko'proq va yana shunaqa narsani his qilyapmanki, bu tarafda o'qiydigan bolalar ham ko'proq ekan. O'sha chin dildan harakat qiladigan, intiladigan bolalar ham ko'proq ekan. Shuning uchun bu tarafda kelishlari kerak deb o'ylayman. Ya'ni bu yerda hozir jamoani ham shunga qarab tayyorladik. Bu yerda misol uchun matematik ustozlarimiz ham, ingliz tili ustozlarimiz ham yosh, ham tajribali. O'zi ustozlarning ikki xili bo'ladi. Tajribasi baland, yoshi katta bo'ladi. Tajribasi kamroq, yoshi kichkina bo'ladi. Lekin ikkalasini ham birlashtirish ancha qiyin bo'ladi. Bizga yoshroq ustozlar ishlagani yaxshiroq, chunki mana misol uchun men o'zim ham endi 36 ga kirgan bo'lsam, hozirdan aytamanki, ya'ni 2-3 yildan keyin o'sha qanaqa o'zi harakat, chunki harakatchi ko'p bo'lish kerakda hozir. Chunki zamon rivojlanyapti, tez insonlarni ongi tez rivojlanyapti. Shunday ekan, har bir xodim tinimsiz o'z ustida ishlash kerak. Ishlash uchun esa yoshroq bo'lish kerak, ana harakatchan bo'lish kerak, karyera uchun harakat qiladigan bo'lish kerak. Shuning uchun bu yerdagi jamoani ham tajribalisini, ham yoshlarini tanlashga harakat qildik. Inshaalloh endi umidimiz Allohda harakatdamiz, Alloh xolasi. Ajoyib, Nodir aka, mana shu jamoa yig'ishingiz bo'yicha ham bir nechta savollarim bor, lekin keling shu savollarga javobni filialni aylanib beramiz va topamiz xudolar javoblarni. Xo'p, mana kirishimizda bu yerda turibdi bizani tanlanganlar loyihasini, imtihon ro'yxati, to'g'ri kalendarimiz, Registonda bir qiziq narsa sizlarga aytaman. Har yilda bundan buyog'iga endi nomlab boramiz. 2022-2023 o'quv yilini biz tanlanganlar yili deb e'lon qilganmiz va mana bunda sizlar ko'rishingiz mumkin. Qaysi kuni qanaqa nazorat imtihoni, qanaqa sayohat, qanaqa imtihonli bo'lish ro'yxatlari bor? 20 noyabr yaqinlashyapti. IELTS mock imtihoni bo'lar ekan. 27-da noyabr oylik nazorat imtihoni mo'ljallangan. Endi mana shu joyini sal hali o'zgartirishimiz mumkin. Sababi 27-ga olimpiadalarimiz ham bo'lyapti. Hozir shu masalada hali maslahatlashyapmiz. Mana shu kuni o'zgarishi mumkin. Keyin yana boshqa chislolar o'z o'rnida qoladi.
Men shu narsa e'lon qilib ketishimiz kerak. Mana bu kalendardan bizning hamma filiallarimizga berilgan. Misol Sayran filialda mana shu kuni test bo'ladigan bo'lsa, Universal, Mega va boshqa filiallarimizda ham shu bir vaqtda kerak bo'lsa shu Navoiydagi, Qarshidagi filiallarimizdan xuddi shu tartibda darslar olib boriladi va buning uchun shu Registonning bosh rahbariyati o'quv jarayonlarini nazorat qilish ustida faoliyat yuritishadi. Yuring Nodir aka bir boshlasangiz. Keling, keling. Shu qisqacha ma'lumotni berib ketursangiz. Endi mana shu bu 2-chi etajimiz. Bu yerda har bir etajda 4 tadan kattaroq xonalarimiz bor. 15 kishidan 18-20 kishigacha mo'ljallanadigan, ya'ni odam sig'adigan xonalarimiz bor. Bu yog'imiz reception. Kirishimizda qabulxonani ko'rdik. Sizlar kelganingizdan keyin shu darslik yozilmoqchi bo'lsangizlar, bemalol shu 2-chi qavatga ko'tarilib menejerlarimizga bog'lanishingiz mumkin bo'ladi. Kelinglar, mana Husnina akamlar bilan suhbatlashamiz. Bizning menejerimiz. Assalomu alaykum Husnina aka, yaxshimisiz? Sizni juda yaxshi bilamiz. Sizni faqatgina bu yerda o'quvchilar bilan ishlashdan emas, balki videolarda ham chiqib, o'zingizni bir talantingizni ko'rsatasiz, iqtidoringizni Husnina aka. O'sha reklamalarni shu joyga qo'yib yuborasizlar, xo'p, Husnina aka bir talantlarini ko'rishsa. Gari, qayerdasan? Gari! Husnina aka, qalay endi ishlaringiz, charchamayapsizmi? Zo'r, Allohga shukr. Xush kelibsizlar, avvalambor. Juda ham ajoyib. Bu Sayram yangi filialimiz. Juda ham zo'r lokatsiya tomonlama, o'zi xonalar juda ham ixcham, ko'rkam, chiroyli. Yoshlar bilim olaman degan yoshlarga juda ham qulay. Biz bunga harakat qilamiz, xudo xolosa yanada yaxshiroq vaziyatlar, holatlar, komfort yaratib berishga. Ustozlarimiz tajribali o'ta. Biz shu yoshlar bilan ishlash yoqadi. Registon nima deydi? Odamga nafaqat bilim, tajriba, muhit ya muhit juda ham ajoyib. Ana qani Husnina aka, sizni bilamiz, Mega filialda faoliyat yuritardingiz. Mega filialda bu Sayran filialiga kelish qiyin bo'lmadimi? Chunki u yoqda o'rganishda. Kelib u yoqda o'rgatasiz. Lekin shu Megaga qaytib ketasiz. Ha, Megada ishlayman. Hozir endi Sayran filialiga ham yordam qilamiz, chunki Registon hech qaysi filial biz uchun begona emas. Har bitta filialiga imkon darajada qo'ldan kelgancha hissamiz qo'shishga harakat qilamiz. Shu yerdan o'rni kelganda biz e'lon qilib ketishimiz kerak. Agar siz ham menejerlikka qiziqadigan bo'lsangiz, 5 yillik, 10 yillik tajriba ega bo'lishingiz kerak demaymiz biz. Balki kelib, mana shu yerda siz menejer bo'lib, menejerlikka o'rganishingiz mumkin bo'ladi. Mana shu Husnina aka o'xshagan bir ajoyib bizning jamoa a'zolarimiz sizlarga o'zligini, bilimligini ulashishadi. Va mana bu yerda ham ko'rishingiz mumkin Registon ta'lim loyihasini homiylik qiladigan shu Regbooks nashriyotining kitoblari. Bizada darslarimiz aytganimizdek hamma filiallarda bir xil olib boriladi va shunga biz harakat qilamiz. Mana kimyodan, ingliz tili, ona til va boshqa fanlardan bizning kitoblarimiz. Siz kelsangiz, Nodir aka, shu kitoblarimiz pulga beriladimi yoki bepulga beriladimi? Butunlay bepul. Bu o'zimiz o'quvchilarimiz uchun. Regbooks nashriyoti har bir fandan kitoblarimiz bor. Har bir fandan o'sha o'quvchilarimizga berilishi kerak bo'lgan, o'sha qulay qo'llanmalar yaratilgan, o'sha qulay qo'llanmalarni Regbooks nashriyoti bizga tayyorlab berishadi va o'zimiz o'quvchilarga bepul tarqatamiz buni. Keyin mana mendan ham ko'p so'rashadi, nima uchun men Registon ko'rgazmasini tanlashim kerak deyishadi. Mana shunda sabablardan biri shu kitoblarimiz bo'lsa, ikkinchi sabablardan biri bu dars vaqti chegaralanmaganligi deb aytaman ko'pincha, ya'ni yordamchi ustozlarni o'quvchilar bilan ishlashligi. Siz ham shular haqida bir qisqacha ma'lumot berib keta olasizmi? Bitta dars necha soat davom etadi va undan tashqari kelib o'quvchi shug'ullanadigan bo'lsa, bunga ham qo'shimcha to'lov qilinadimi yoki yo'q? Endi darslar odatda haftada 3 kun 2 soatdan deyilgan. Yakshanba kunlari ham qo'shimcha o'tamiz deyilgan, lekin baribir haftada 7 kun shug'ullanamiz. O'sha ayniqsa tanlanganlar, abituriyentlar bilan shunaqa, ya'ni yordamchi ustozlar ham tinim bilmay ishlashadi. Asosiy ustozlarimiz hattoki o'sha ba'zida shu yakshanba kunlari ham kun bo'yi dars qo'yishadi. Bu maqsad nima? Maqsad bolani tezroq o'quvchini, misol uchun bir yilda umumiy dastur bo'ladigan bo'lsa, kamida 3-4 marta tugatib olishga ulgurish. Oson emas 4 marta tugatish, o'zi bo'lmaydi. Shuning uchun bolalarga tezroq yetkazib, o'sha misol uchun biz yangi yilgacha bir marta tugatishga ulgurishimiz kerak. Bir marta tugashgacha qiynalamiz. Keyin keyingisiga xudo xolisi paftor qilinish kerak bo'lsa, ya'ni qaytarilish kerak bo'lsa, unda tezroq ketadi. Shunda yozga o'sha iyun oyigacha nasib bo'lsa, o'sha
4 marta tugatib oladigan bo'lsak, uyun uy loyi faqat test bilan ishlaymiz. O'sha standart bo'yicha ishlaymiz. Shu bo'yicha bolalarda ham natija shunga qarab yaxshi chiqadi. Endi IELTS kurslarini oladigan bo'lsak, IELTS kurslarimizda, masalan, shu beginner elementarylarimizga ular haftada 3 kun 1,5 soatdan deymiz-u, lekin kerak bo'lsa haftada 7 kun kelib shug'ullanishadi. Chunki 1 yilda ular o'sha IELTS olish kerak. Ko'pchilik abituriyentlarimiz o'sha abituriyent bo'lib bir yilda olib o'sha IELTS olib institutga topshiraman degan niyat bilan kelishadi. Shuning uchun hattoki 7 kun ham shug'ullanadi. IELTS uzun darajasi bor. Misol uchun IELTS kursi o'zida haftada 3 kun 2 soatdan deymiz, lekin haftada 4 kun 5 kun 4 soatdan ham shug'ullanadigan joylarimiz bo'ladi. Ya'ni yaqin qolganda, kerak bo'lsa IELTS ga yaqin qolganda, 1 oy qolganda, 1,5 oy qolganda, kerak bo'lsa kun bo'yi ham o'tirib shug'ullanamiz. Maqsad bu o'quvchida tezroq o'sha yuqori natijaga erishtirish. Endi shu joyda bir narsani aytib o'tmoqchiman. Misol uchun natija deganda faqatgina ustozga va jamoaga bog'liq emas ekan. Misol uchun bolani ichki niyatiga ham bog'liq ekan-da u narsa. Misol uchun bizda abituriyentlar ko'proq bo'lganligi uchun o'sha abituriyentlar 5,5 olsam bo'ldi deyishadi, 5,5 ga harakat qilishadi, bo'ldi. U unga 7-7,5 kerak emas. Biz shu 7-7,5 ga harakat qilamiz. Nu bola o'zi xohlamasa qiyin bo'lar ekan-da. O'sha maqsadlilarni alohida qilib, guruhga qilib hozir ishlayapmiz. Nasib bo'lsa inshaalloh tez orada buni mevasi bo'lar. Ya'ni hozir e'tibor bergan bo'lsangiz, 7 plus o'quvchilarimiz chiqazayotgan sertifikatda o'sha 7 plus chiqazayotgan o'quvchilarimiz ko'payapti. Buning sababi ularni unaqa niyatlilarni alohida bitta guruhga qilyapmiz. Agar u abituriyentmi, unga 5,5 ham qanoat lantiradimi? Bo'ldi, ularni alohida guruhga qilamiz. Sababi ichki niyati agar uni 7 plus bo'lmasa, iloji yo'q, uni siz bilan men aloqa qilib bera olmaymiz. Rahmat Nodir aka. Mana hozir men shu natijalarga qarab o'tirgan edim. Men orqamizda ham ko'rishingiz mumkin shuncha natijalarni. Yaqindagina mana shu oktyabr oyida imtihon topshirgan o'quvchilarimiz, mana bittasi o'z guruhimizga tashlagan ekansiz, 7 olib chiqqan. Shahriston tashlagan filialimiz 7 olib chiqqan va shunga o'xshash ko'z temasi natijalarimiz juda ham yaxshi. Oktyabr topshirishgan ekan 6 7 6 ko'z temasi juda ham bir ajoyib. Ikkita 6,5, bitta 6 chiqdi. Endi bu 7 ta o'quvchi topshiruvdi o'zi, lekin yaxshi natijamiz. Xudo xolisa bu yog'iga ham harakatdamiz. Endi bilasizmi, bitta narsa bor-da, hozir nega aynan Registonni tanlashim kerak degan savol berganda, mana kitoblarimiz bitta omil bo'lsa, dars qo'shimcha ustozlarim borligi, ustozlarimiz borligi va ularni qo'shimcha shug'ullanishi bitta omil bo'layotgan bo'lsa, men bitta narsani qo'shgan bo'lardim. Registon qadriyatlar bilan tarbiyalashga harakat qiladi. Ya'ni o'sha men hozir maktablar bilan ishlash jarayonida men bitta narsani ko'ramanki, ayrim maktablarga kirganda o'quvchilarda odob tarbiya deydimi, o'sha judagina qiyinroqda, ya'ni na ustozni hurmat qilgan, na boshqa variantlar ko'proqda, shunaqa vaziyatlar ko'p. Shunda bilamanki, ota-onalardan o'zi bunday o'ylab qarasangiz, 7-8 sinfdan keyin ota-ona farzandni boshqarishga ancha qiynalib qolishadi. Biz o'sha bolaga javob berishimiz kerak, ya'ni o'sha muammo, o'sha muammoni, o'sha og'riqni biz davolashimiz kerak. Ya'ni biz ham tarbiya ham berishimiz kerak degan bir mas'uliyatni bo'ynimizga olganmiz. O'sha 2 yildan beri shu bolalarimizga nafaqat ta'lim, balki tarbiya darslarini, psixologik treninglarimiz berib boramizki, bolalarimiz har tomonlama kuchli bo'lishi kerak. Shuning uchun biz Registon o'quv markazini tavsiya qilamiz. Nodirga, men o'zingiz ham yoshingiz katta, siz bilan suhbatlashar ekanmiz, juda ko'p narsalar o'rganamiz, lekin afsuski vaqtlarimiz chegaralangan. Yani unda bir xonalarga kirib, bir sinf jarayonlarini, darslarini kuzatamiz. Bo'ladi, hozir kiraveramiz. Bu xonamizda hozir mana rus tili bo'lyapti. Sevinch qizimiz darslarni olib boradi. Mana rus tilini boshlang'ich guruhpa, adashmasam. Boshlang'ich guruhpasi. Assalomu alaykum ustoz, yaxshimisiz? Biroz vaqtingizni olamiz, bir ikki savollarimiz bor edi. Siz qachondan beri Registonda faoliyat yuritasiz? Уже 2 месяца. Почему выбрали Registon Sayram?
Сайрам мне предложили, потому что это новый учебный центр, который недавно открылся, именно Регистон. Я сама до поступительных экзаменов училась здесь. А куда вы потом поступили? Архитектурный. И там вам нравится, да? Ну да, хорошо. Что рекомендуете вашим студентам, которые здесь учатся? Сколько вообще месяцев занимает, чтобы изучить русский язык? Ну, если стараться, даже 6-7 месяцев или даже можно меньше, это зависит от учителя и ученика, но все-таки больше ученика, потому что ученик может сам самостоятельно заниматься, работать, и так будет лучше, быстрее. Отлично. Вот сейчас вы, по-моему, учите по книге Rick Books, да, который? Да, это учебник. Можем показать? Да. Mana Ayiz bizning tomoshabinlarimiz Registon o'quv markazini mana shu ajoyib bir o'quvchilari Regbooks nashriyotini shu kitoblardan ta'lim olishmoqda. Спасибо вам. Есть какие-то ваши желания, которые смотрят нас? Ну, мои желания, я хочу, чтобы все поступили в свои институты, которые, куда хотят, потому что это такой стресс, я понимаю, я сама через это проходила. Главное не переживать и стараться, и все будет хорошо. Отлично, спасибо. Битта сизна фикр олайли, мен йодим энди. Йодиган одамлардан олгимиз келади ўз одатда. Яхшимисиз? Рахмат. Исмингиз сизнинг? Санжар. Санжар, шу ерда яшайсиз манимча? Мен Юнусободда тураман. Қалай энди, нима учун Регистон танладингиз дарс олиш учун? Ўқишлари яхши, ўшанча. Рус тилини яхши ўргатади дейишади, ўшанча ўша ёзилайман. Ростдан яхши ўргатишар экан? Ҳа, энди секин-секин ўқимиз, Худо холаса. Мана шу китобни қанча тугатамиз деётдилар Севинч опасиз, устозингиз? Энди билмадим, яхши ўқисак тезроқ тугатамиз дедилар. Яхши ўқишга ҳаракат қиласизми? Ҳа, секин. Yaxshi, bizda o'zi programmalar bor, shuncha oy tugatamiz degan. Xudo xolisa, yaxshilab o'qing, o'qishingizga omad, qanaqadir. Bizda yana bir zo'r tomoni bor. Filial rahbarlari o'zligini xonaliga kirib olib, faqatgina yo'q nazorat qilishmaydi, balki o'quvchilarning ichida yurishadi. Siz ham qanaqadir Registonda ta'limlar bo'yicha e'tirozlaringiz, fikrlaringiz yoki takliflaringiz bo'lsa, bemalol Nodir akamizga uchrashib, o'zingizni fikrlaringiz bildirsangiz bo'ladi. O'qishingizga omad, charchamang. Rahmat. Spasibo. Xonada ham nodirki noodatiy ekan. Bu yer nimaga bir aboylar, detskiy aboylar qilingan? Bu yer oldin kvartira bo'lmagan. Men maxsus shunaqa qilingan. Ajoyib. Men ismim Ishonqul Dilshod, Milliy universitetda o'qiyman. O'zim matematika o'qituvchisiman shu filialda, Sayran filialida. Hozir qo'shimcha darsda shu bu o'quvchi bilan qo'shimcha shug'ullanyapmiz. Bu yerda bularga asosiy o'qituvchi ham o'zim. Hozir darsdan tashqari qo'shimchaga ham o'zim shug'ullanaman bular bilan. Bular shunda dars qoldirganliklar uchun qo'shimcha dars kelganmi yoki o'zi shunchaki tezroq o'qish uchunmi? Tezroq o'qish uchun. Mavzuni o'zlashtirishga qiynalgan. O'shanga tezroq qilishganda mavzu beriladi, mana mavzu berilganda deylik guruhda 10 ta 12 ta o'quvchi bo'lsa, shuni bir 3 ta 4 tasi o'zlashtirishga qiynaladi. Ustoz buni qaraydida, uje biladi. O'zlashtirishga qiynalyapti. Uni qo'shimcha chaqirib, boshqatdan tushuntirib, mavzularni tugatmasdan, ya'ni 100% o'zlashtirmasdan keyingi mavzuga o'tishimiz bizni qiynaydi. Lekin ikkinchi tomondan esa natijani beradi u. Ya'ni mavzularni yaxshilab tugatib olganimizdan keyin keyingi mavzuga o'tishimiz bu juda ham muhim. Haftalik testlarimiz ham shunaqa. Mana misol uchun Dilshodbekni o'zi yakshanba kuni haftalik test oladi, o'quvchidan test qilib ko'radi. Demak, bir haftada o'tilgan mavzular qaysi mavzuda ko'proq xato qilingan bo'lsa, o'quvchilar tomonidan, demak, o'sha mavzu qaytadan yakshanba kuni o'tib beriladi. Agarki o'sha yakshanbada o'tib berganidan ham qoniqmasa, mana bunday adilni alohida individualni bo'lib ham alohida shug'ullanib ana qilishadi, shug'ullanishadi. Sizmi? Nodir. Nodirbek, nechi sinfsiz? 8. Matematikaga tayyorlanyapsiz. Qachondan beri Registon Sayran filialida o'qiysiz? Shu bir hafta bo'lib qoldi. Bir hafta bo'lib qoldi. Yaxshimi, yoqotimi dars jarayonlari? Albatta. Qanaqa bir mavzuda qiynalyapsiz? Nima uchun shu sizga Registon Sayran filiali yoki mana Dilshodbek ustozimiz yoqotdilar? Qaysi jihatlar bilan? Bu yaxshi. Qiynalmasdan o'rganganmi, bemalol tushunmagan narsam uyalmasdan so'rayman, yana tushuntirib beradilar. Yaxshi bular. Bemalol o'rganganmi. Oylik testda hali ber qatnashmaysiz-a, demak, bir hafta bo'lgan bo'lsa. Yo'q, endi. Bo'ldi. Rahmat sizga, o'qishlaringizga omad tilaymiz. Nodirga mana bu yerda ham bir ajoyib manzaralar bor ekan-a. Sayran filiali shunaqa ushbu binoni 2-va 3-chi qavatlari olingan-a. Shundoq chiqib, mana bu yerda qaraydigan bo'lsak, go'zal bir manzaralarni ko'rishimiz mumkin bo'lar ekan. Biologiya ustozimiz biologiya darslarini hozir mana
olib boryaptilar. Hozir men Nodiraga xonalarga ham kiryapmiz. Registonda yana bir registon qilib turadigan jihatlardan biri bu. O'quvchilar 2-3 ta o'quvchi ham qiziqish bildirayaptimi? Ular bilan ham darsni boshlanavoradi. Mana hozir biologiyadan ko'rishimiz mumkin. Ustozi 3 ta o'quvchilar bor. Bu deyarli bir individual guruh ham hisoblanadi, to'g'rimi? Lekin to'lovlar bir xil qabul qilinaveradi. Bir xil, bir xil. Mana shular haqida bir qisqacha ma'lumot bersangiz. Yo, endi bitta narsa bor. U guruhda 10 ta 12 ta deymiz, ayrim guruhlarimiz 5-6 ta bo'lishi ham mumkin. Misol uchun 5-6 ta o'quvchi yig'ilganda ham o'sha bir oy o'tib qo'ygandan keyin bo'ldi, unga darajasiga mos bo'lgan o'quvchi kelsagina qo'shiladi. Bo'lmasa shu 5 ta 6 ta bola o'qiydigan guruhlarimiz ham bor. Shu qo'shimcha darslarni yetkazib olishadi agar qiziqish bo'lsa. Agar bir oydan misol uchun deylik o'sha guruhga bir oydan oshib qolgandan keyin unga darajasiga mos kelmasa, uni bir oydan oshiq bo'lgan dasturni o'zlashtirgan bolani yetkazib olish qiyinda endi. O'shaning uchun u narx navoga ta'sir qilmaydi, lekin misol uchun deylik kam bo'lsa ham o'quvchi, lekin sizlar kamroq o'qiyapsizlar deyilmaydi. Shu bir xil to'lov olinadi hammadan. Hozir shu maqsadda ham bu yili registonda tanlanganlar loyihasi e'lon qilindi. Shu 3 marta imtihon qilib oldik va shu fanlarga qiziqadigan, oz bo'lsa-da bir bilimi bor, sarf fikrlaydigan o'quvchilarni maxsus bir guruhlarga yig'ib, shu guruhlar asosida darsni olib bormoqdamiz. Assalomu alaykum, ustoz, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Bir yangi filialda qachon bo'ldi ish boshlaganingiz? Filialda ish boshlaganimiz shu yangi o'quv yili boshlangan vaqtda, ya'ni sentyabr oyidan birgalikda mana shu yerda filialda darslarni boshladik. O'quvchilar soni kam bo'lishiga qaramasdan o'zlashtirish juda ham yaxshi. Hozirgacha mana 2-chi kitobimizni tugatyapmiz, xudo xolasa. O'sha hozir sentyabr, oktyabr, noyabr oyi, noyabr hali bir o'tyapti. Bitta kitob tugadi, 2-chi kitobga o'tdinglar. Ya'ni qaysi kitob tugatdinglar? Hozir 5-chi sinf kitobini tugatishgan, biologiya kitobini, hozir 6-chi sinf kitobida o'qishyapti. Bu yili yetishdi, fanlardagi kitobdagi qo'llanmalar biroz o'zgardi deyishdi. Shunaqa o'zgarishi sizning ham metodikangiz, programmalaringiz, registon program o'zgarishi sabab bo'ldimi? Yo'q, bizda o'zgarish bo'lmadi. Sabab chunki hozir biz biologiya fanimizda 6-chi, 7-chi va 10-chi sinf kitoblari o'zgargan edi. Lekin mana bu testlar, bu yilgi tushadigan test programmalarida eski darslikdan tushadigan bo'ldi bu yil hisobiga. Balki keyingi yil hisobiga o'zgarishi mumkin, lekin bu yil hisobida hech qanaqa o'zgarish bo'lmadi. Sizlarga unda bir go'zal sabr tilaymiz. Bir ajoyib-ajoyib yengilliklarni imtihonga oz qolganda bir e'lon qilib turishadi. Ismingizmi? Ahmad. Ahmad, biologiyadan tayyorlanasiz. Qanchadan beri tayyorlanasiz? 2 oy bo'ldi. Nima uchun shu biologiyani tanladingiz? O'zi mana o'g'il bolalarni biz biologiya kimyoda ko'rib qolsak biroz hayron bo'lamizda. Sizni bir qiziqishingiz o'zingizgami yoki ota-onalaringiz aytishdimi? O'g'lim bor, biologiya o'qi, doktor bo'lgin deb. Yo'q, qiziqish bor. Qanaqa endi oylik testda qatnashib ko'rdingizmi? Ballaringiz necha chiqyapti? Yo'q, hali oyligiga hali bormadik, lekin hali. Siz yaqinda kelibsiz-da unda, demak. Keling, bu o'quvchidan ham uni so'rab ko'rsak. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Siz qatnashdingizmi oylik testda? Qatnashdim. Qanaqa bo'ldi natijalaringiz? Necha ball oldingiz? Biologiyadan 30 tadan 25 ta. To'g'ri. Biz hozir shuni aytib ketishimiz kerak. Mana misol uchun oktyabr nazorat imtihoni degani shu sentyabr, oktyabr oylarida o'zlashtirilgan mavzulardan tushadigan testlar va shundan bu o'quvchimiz 30 tadan 25 ta savolga to'g'ri javob topgan ekanlar. Shu 5 ta topolmagan javoblaringizga Nodir aka aytishlari bo'yicha ustozingizga uchrasangiz, sizga qo'shimcha darslar qo'yib berib, tushuntirib berishar ekan. Rostdan shunaqa bo'ldimi sizda? Bo'ldi. Bu video uchun aytmayapsiz, balki haqiqatan shunaqa, to'g'rimi? Shunaqami? Shunaqa. Rahmat, zo'r. O'qishlaringizga omad, charchamanglar. Xo'p, unda biz sekin davom ettirib ketaveramiz. Hozir mana 2-chi etajdagi tashrifimizni yakunladik. Hozir 3-chi qavatga ko'tarilamiz. Filial rahbarlarimiz. Hozir yana bir narsani e'lon qilib ketishimiz kerak-da, Nodir aka. Mana filial rahbarlari yaxshi bir hamkorliklarni xalq ta'lim bo'limlari bilan ham imzolashgan. Mana hozir sizga ma'lumki, shunaqa xalq ta'lim bo'limlaridan bezovta qilishmoqda. Mana shunaqa memorandumlar haqida va ularning foydalari va ularda sabab olib borilayotgan ish faoliyatlar haqida qisqacha ma'lumot bersangiz. Chiqib gapirsangiz bo'ladi. Xo'p, endi bu yerda biz shu asosan Yunusobodda joylashganimiz uchun Yunusobodda joylashgan maktablar bilan hozir o'sha sinov testlarini olyapmiz, olimpiadalar o'tkazyapmiz.
Bana yakında şu üniversitem, MİGE hem de şu Sayran filiallarımız, 3'te filialde matematik ve fizikeden olimpiyada bulup oldu. Aynen şu Yunusobod tumanı mektepleri ve Toshkent tumanının kuştuğu mektepleri'nin 1000'den ziyat okuyucu katlaşıp takdirleş marasımını utkızdık. Yakında şu mektebimizde bizim bannerlerimiz var idi. Şunu maklaslardı, fazla telefon yaptı. Bu şu mekteplerde aktif zallarını alıp gerekirse bize ge ruhsat bir şeyde, bize ge ana kılışadı. Bize şu hamkarlık doyurası da Tesla olamız, bollardan, okuyucularımızdan. İşte Tesla olarken biz okuyucuların neticesi karab, ustozlarım çünkü karab okuyucuya itibar bera başlaydı. Mektep memuriyeti, halk talim memuriyeti hem biz ana neticede ularını bize xuddi bir nazorat qilib berganlik bo'lamiz de, nazorat testini olib beramiz. Ular shunga qarab harakat qilishadi. Shunaqa bu o'quvchini o'ziga ham yaxshi. Misol uchun maktabda o'qib turib, har oy shunaqa testlar topshirib, bilimini tekshirib ko'rib, misol uchun men topshirib ko'rsam, bilimim agarki sal kamroq bo'lsa, demak men harakat qilaman. Agar balandroq bo'lsa, demak undan-da balandroqqa harakat qilaman. Yo oldimga maqsad qo'yishimga shunga qarab maqsad qo'yishim mumkin. Deylik, misol uchun tibbiyot tanlayapman, biologiya, ximiyada topshiraman. Qarayman, bilimim qanaqa. Shunga qarab harakat qilinadi. Bu har tomonlama foyda bo'ladi. Shuning uchun nima deydi, maktablar bilan ishlaymiz shunaqa. Mana hozir 2-chi qavatdagi xonalarni va qabul xonani ko'rsatdik. Mana hozir biz 3-chi qavat ko'tarildik. 3-chi qavatda ham bitta, ikkita, uchta xonalarimiz bor ekan, to'rtta xonalarimiz bor ekan va bu yerda ko'proq dars jarayonlari va pechat uchun joylar bor ekan. Hayır, kattagina guruh ekan. Ha, bu katta guruh, katta xona. Jamshidbek Adixamov, ki Jamshidbek kelar. Jamshidbek Adixamov bu guruhni ingliz tilini olib boryapti. Umuman bu Sayran filialda Jamshidbekning o'rni bor. O'zini ingliz tili bo'yicha tajribasi, bu yigit bizda o'zi 3-4 yildan oldin, 3-4 yil oldin bizda ancha universitet filialda faoliyat yuritgan edi. Keyin mana tajribalar orttirdik, boshqa qildik. Xudo xolasa mana Sayran filialda faoliyatini davom ettiryapti. Xudo xolasa. Bu ustozimizni biz ham ko'rganmiz. Telegramlarda har xil videolarda juda ham bir chiroyli videolar qilib chiqishgan. O'quvchilarga bir savolimiz bor edi. Shu ustozimizni videolarini ko'rib kelganlar bormi? Qo'llan ko'taringlar. Deyarli guruhi yarimi. Rahmat. Sizga mana shunaqa videolarni ko'paytirishni biz taklif bildiramiz. Nima uchun? Mana guruhda 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ta o'quvchi bo'lsa, 9 tasiga siz shunaqa zo'r bilimingizni bera olasiz. Lekin video bo'lgandan keyin 300 dan 500 dan odam ko'rsa, shu 300 ta qora ko'zlar bilim olishi mumkin bo'ladi. Ustoz, bir o'zingizni qisqacha tanishtirib ketsangiz. Qayerda o'z tahsil olasiz? IELTS bormi? Ingliz tilidan necha yildan beri shug'ullanib kelasiz? Xo'p, ismim Adixamov Jamshidbek. Registon o'quv markazida 4 yildan beri ishlab kelaman. Dastlab universitet filialida o'z faoliyatimni boshlaganman. Hozirda mana yangi ochilgan Sayran filialida ingliz tilidan o'zimni, demak, mehribon ustoz Nodir akam hamkorligida, demak, motivatsiyalar orqali mana shu joyda o'quvchilarga dars berib kelmoqdaman. O'zim Toshkent davlat o'zbek tili adabiyot universitetida ingliz tili yo'nalishi bo'yicha tarjimon yo'nalishini bitirganman va IELTS'dan 7 darajam bor, 7 ball. Hozirda, demak, ingliz tilida general english guruhlariga dars beraman va grammatika bo'yicha ham dars o'taman bu yerda. Bu yerda mana hozir general english bo'yicha dars berayotgan ekansiz, nimalar bo'yicha, nimalar asosida dars o'tasiz ustoz? Mana qo'llanmalar haqida ma'lumot bersangiz. Albatta, demak, bizi english registon english department tomonidan, demak, berilgan kitoblar asosida, ya'ni level kitoblar asosida beginner, elementary, pre-intermediate, intermediate levellar bo'yicha hozirda dars bermoqdaman. Bundan tashqari, demak, aynan shu kitob asosida tuzilgan road maplar asosida ham darslar bo'ladi. Unga qo'shimcha ravishda, ya'ni asosiy bolalarda ingliz tilida, ya'ni speaking darajasini oshirish bo'yicha har xil interaktiv o'yinlar, ya'ni internetdan olib, turli xil activityler tashkil qilamiz. Yakshanba kunlari bundan tashqari speaking clublar, night clublar o'tkazyapmiz. Xudoga shukr, bolalar ingliz tilida bemalol beginner darajadan boshlab o'sha ingliz tilida bemalol muloqot qila olish darajasiga chiqyapti. Bu asosan bolalarga ko'proq mana shu speakingga bo'lgan muhabbatini oshirib, qolgan levellar ham mana shu speaking orqali
tortiladi o'ziga va bolalar ingliz tilida o'zini bilim darajasini beginnerdan his qilishni boshlaydi va bu bolalarga katta motivatsiya bo'ladi. Hop, mana bilamiz, bizda beginner, elementary, pre-intermediate, intermediate va keyin IELTS darajalari bor, to'g'rimi? Shu IELTSdan qanchada 5.5-6 shu universitetga yetadigan ballni olish mumkin? Hop, IELTSdan avvalambor men shuni aytmoqchimanki, bolalar daraja bo'yicha yaxshi bilimga ega bo'lishi kerak avvalambor, ya'ni background knowledge'ini qanchalik kuchli qilsa, IELTSdan yuqori ball olish shunchalik osonlashadi, chunki ayrimlar masalan darajani yaxshi tugatmaydi-da, IELTS topshirishga shoshadi. Bu past ball olib kelishga olib keladi, shuning uchun har doim aytaman o'zim o'quvchilarimga, ya'ni levellarda belgilangan muddatda, ya'ni o'zimizda belgilangan muddati bor, ana shu muddat bo'yicha tugatib, har birta final examlardan o'tib, keyin o'sha IELTSda oxirida, demak, IELTS bo'yicha shug'ullanib topshirsa, menimcha yaxshi ball olishadi hozirda bolalar. Bu uzog'i aynan 1 yilgacha, 1 yil yoki 1 yillik 2 oygacha cho'zilishi mumkin, level bo'yicha hisoblangan. Zo'r, yuqoriroq natijani aytdingiz. Zo'r, rahmat. Hozir bular qaysi levelda shunda tahsil olishmoq? Hozir bu yerda beginner levelimga dars tugab, intermediate levelga dars boshlanmoqda. Hozir o'sha bu o'quvchilar intermediate leveldagi o'quvchilar? Yo'q, bu o'ququvchilar beginner, orqa tomonda o'tirgan intermediate leveldagi o'quvchilar. Qayerdan boshlab bir intermediate o'quvchilar bilan suhbat qilib ko'raman, agar yodimasangiz. O'zingizni tanishtira olasizmi? Nima uchun Registon tanladingiz dars olish uchun? Xo'p, shu paytgacha juda ham ko'p uchimiz sentrlarga bordim. И oxiri boshqa uchimiz sentr o'zgarganiga bu yerda registon bo'lgani uchun bu yerga kelib ko'rishni o'zim xohladim. И o'qituvchining o'quvchilari menga juda ham yoqdi. И mashta o'qishni davom ettirishni xohladim. IELTS olmoqchisiz. Hozir intermediatedasiz. Mock testni topshirib ko'rmadingizmi hali beri? Topshirdim, shu paytgacha 2 marta. Qanaqa natijalar chiqdi? Shu 5.5-6 hozircha. O'z necha olmoqchi IELTSda? Kamida 7.5. Yo'q, keyin nima qilasiz? Keyin INSKI topshiraman, chunki INSKI topshirish osonroq bo'ladi. Keyin IELTS bo'lsa, ishga kirsam yanada osonroq bo'ladi. O'zimizdan insilgan yoki xalqaro insilgan? O'zimizdan kelgan, hammasiga. Bittadan. Yaxshi, men omadingizni bersin, charchamang, o'qishlaringizga omad tilab qolamiz. Ustoz 7.5 olaman deyaptilar kamida. Bu o'quvchimiz shunaqa natija ola olinglarmi rostdan? Ziyoda juda ham tirishqoq qiz. Har doim darslarni qoldirmasdan berilgan topshiriqlarni vaqtida bajaradi. Yaqinda o'tkazilgan mock imtihonimizda 6 natijani qayd etdi. Mana hali IELTS topshirishiga ancha vaqt bor, yana o'z ustida ishlaydi. Xudo xolasa 8 natijani mana planim bo'yicha 8 natijani qayd etadi, xudo xolasa. Qarang, lekin bu video YouTube'da qoladi ustoz. Ziyodaga ham sizga ham kuch-quvvatingiz. Rahmat ustoz, sog' bo'linglar. Xo'p, charchamanglar. Mana hozir matematika darslarimiz ketyapti. Hozir mana bizni ko'rding Nodir aka, pastda ham matematika dars bo'ladi, qo'shimcha dars, bu yerda ham matematika dars bo'ladi. Bularda endi asosiy dars bo'ladi hozir. Asosiy, yo'q, aytmoqchi bo'lganim, bitta filialda ikkita ustoz ham faoliyat yuritirishadi bitta fandan. Da, endi hozir misol uchun matematika ustozimiz 2ta, ingliz tili ustozimiz 4ta, rus tili ustozimiz 2ta, matematika ruski ustozlarimiz bor, biologiya ustozlarimiz bor. Endi o'quvchiga qarab. Suhrobjon, bizda hozir mana tog' kunlari, yo, juft kunlari shu 2dan 4, 4dan 6 gacha ham kela oladi, shu guruhlari bor hozir. Odatda ota-onalar o'quvchisini mana INSI kiradigan bo'lsa 11 sinflarda olib kelishadi, Nodir aka. Shu matematika fanini o'zi qachondan o'rganish boshlash kerak ustoz? Va keyin mana universitetga topshirayotganda yuqori ballarni olish uchun qanaqa qilib to'g'ri ta'lim olishlik kerak bo'ladi? Menimcha, endi oliy ta'limga kirish uchun eng to'g'ri yo'l deb bilaman, aniq fanlarni boshlash uchun 5-6 sinfdan boshlagan yaxshiroq. Endi undan ham oldinroq boshlash o'zi yaxshi. Chunki 5-6 dan boshlasa, men bu fundamental bilimlarni olib, hozirgi bolalarda juda ham sayoz bilma, 10-11 sinflarni logistik fikrlash sekin, qabul qilish sekin bo'lyapti. O'sha narsalar bo'lmaydi agar 5 sinfdan boshlab kelishsa. Chunki matematikani 1 yilda o'rganish o'z aslida imkoniyatsiz bu narsa. Shuning uchun oldinroq boshlagan yaxshi. Ustozimiz, xudo xolisi, rahmat, o'tiringlar. Sizlar ingliz tilidan darslar olasiz. Kamoliddin.
Biz böyle tasta çünkü grup kekirdi. Lekin kaysi grup o'quvchilari o'rniga turishmadi. Lekin uni hozirda xonasiga kirdi, o'quvchilari o'rniga turib ketishdi. Biz to'g'risi xursand bo'ldik. Ustoz o'zlari yosh ekanlar. Yosh bo'lishiga qaramasdan o'quvchilari ham misol bunaqa tarbiya olishligiga nima bir sabab bo'ldi lekin Nodirbek. Ya endi bilasizmi, bitta narsa bordi, boshqa xonalarimizda balki bizlar kutilmaganda kirib qolganimizga hayajonlanganmiz. Bular xabardor bo'lib turib, endi yana qarasangiz yoshlari kattaroq. Kattaroq. Bularda o'zi farosat rivojlanib, ancha pishib yetilib kelayotganlar ular. Keyin Kamoliddinda ham anaqasi bor, ta'sir bor. Kamoliddin chochib o'zi o'tirmaydi kattalar oldida. Kirib kelaversangiz joyidan o'rnidan sakrab turadi. Shu narsani bolalarga singdirgan bo'lishi ham mumkin. Unda bir ustozimiz bilan bir suhbatlashsak, Nodir aka. Siz ustoz, assalomu alaykum, yaxshimisiz? O'zingiz menimcha Websterda ta'lim olasiz. Nechinchi kursda? Websterda biz 3-chi kursda ta'lim olamiz hozir shu kunda. IELTS siz nechida ustoz? IELTS 7.5. 7.5. Yo'q, bu yerda o'quvchilarga IELTSdan dars berasiz. Ha, shunaqa. Qanchadan beri Registonda faoliyat yuritasiz? Registonga kelganimga hozir 4 oycha bo'ldi. 4 to'liq. Birinchi universal filialda ishlaganmiz, keyin hozir bu yangi ochilgan ching bu filialga o'tganmiz hozir. Shu 4 oy ichida taxminan nechta IELTS o'quvchilarini o'qitdingiz va ulardan nechtasi natija ko'rsatdi? Xo'p, 4 oy kelgan bo'lsam, hozir menda birinchi mana pokoleniya Registon o'quv markazida birinchi marta IELTS gruppani o'qitaman. Endi xudo xolasi natijalar endi bo'ladi. Bundan oldin demak support teacher bo'lgansiz, yordamchisiz. Support teacher bo'lganman, ham general English teacher bo'lganman. Hozir endi IELTS o'quvchilarini birinchi o'qitaman Registon o'quv markazida. 7.5 natijalar kelgan bo'lsalar ham birinchi super teacherlik olgan ekansizlar Nodir aka. Demak, registon kirishda shunchaki bitta ustoz bo'lib keta olmaysiz, balki sinovdan o'tib, tekshiruvdan o'tib kelmaysiz. Bilasizmi, shunday o'qituvchilar keladi, 8 aylisi bor. Lekin tajribada muammo bor. U o'zicha boshqa tajribalarini kiritmoqchi bo'ladi. Bizda endi bizni sistemani o'rganish kerak, bizning kitoblarimiz o'rganish kerak. U uchun kitobni o'qib turib o'rgana olmaydi. Hali o'qish bilan birga o'quvchilar bilan ishlash kerak. Shuning uchun biz support teacher qilib olamiz birinchi. Ham kitoblarni mukammal o'rganadi, ham o'quvchilar bilan ishlaydi, ham muhitga moslashadi, jamoa bilan kirishadi. 2 oy, 3 oydan keyin bemalol guruh bersak bo'ladi. Misol uchun Kamoliddin ham shunaqa bosqichni bosib o'tgan, rozi bo'lib, aka bo'ldi. Men shu yerda kelajagimni quraman degan va boshida support teacher bo'ldi, keyin general Englishdan dars berdi. Mana xudo xolasi endi IELTSdan dars beryapti. Inshaalloh bunaqa ustozlarimiz o'zi asosan ustozlarimiz shunaqa endi. Biz o'zimiz ham shunaqa bo'lganmiz. Boshida kelganimizda birinchi o'sha stajirovka o'taganmizdi. Keyin o'sha muhitga moslashib, jamoani ruhini his qilib boshlaganimizdan keyin u yerda faoliyat boshlasa unda yaxshiroq. Uchun agar sразу gruppa berganimda balki mana bu gruppani hozir o'qita olmagan bo'lishi ham mumkin edi. Bilmaysiz-da. Hozir mana xudo xolasi shu bosqichlardan bosib o'tib kelyapti. Inshaalloh umidimiz katta. Men Kamoliddindan ko'p narsa umid qilayman. Nasib bo'lsa shu o'quvchilarimizdan yuqori natija olamiz degan umid bilan yuramiz endi xudo xolasi. Alloh kuch quvvat bersin. Siz mana yuqori natijani bu o'quvchilaringizga olib berish uchun qanchalik bir siz kuniga bular bilan birga ishlamoqdasiz va qanday qo'llanmalarni, qanday qo'shimcha materiallarni bularga bermoqdasiz? Xudo xohlasa bular bilan endi hammasini o'zining darajasi bor. Endi o'shanga qarab yondashamiz. Bir xilda har xil skilllar bor. Bilsiz, IELTSni bilasiz, o'zingiz ham xabaringiz bor, reading, listening har xil skilllar bor. O'shaning uchun har bitta o'quvchini o'zini eng weakest bo'lgan sectionlariga qarab birga ishlaymiz, qo'shimcha materiallarni berib turamiz. Pauline Collins degan kitoblardan foydalanamiz. O'zimiz mana Nigora opa qancha qo'shimcha materiallar bizga tuzib beryaptilar, o'shalardan foydalanamiz. Shunaqa qilib shug'ullanamiz o'quvchilar bilan. Nigora opaga hozir bu yerda biz oydinlik kiritib ketishimiz kerak. Registonda English department bor, ya'ni ingliz tili bo'limi va shu bo'lim rahbarlari shu Nigora Olimova bo'ladilar. Tajribali ingliz tili ustozimiz. Hozir hamma registon filiallarida bir xil tizim yaratish ustida butun shu ingliz tili jamoalari Nigora Olimova boshchiliklarida harakat qilishmoqda. Ularga juda katta tashakkur bildirish kerak, chunki biz ana shuncha o'xlamasdan daje kasal kunlaringizga qarashib yordam berib biz uchun o'quv materiallari tayyorlab biz uchun ko'p qayg'uradilar. O'shaning uchun katta rahmat aytaman shu paytdan foydalanib. Rahmat. Bu o'quvchilaringiz hozir qanchadan beri o'qishyapti IELTSga? Xudo xolasi bularga 1.5 oycha bo'lib qoldi bularga. Speakinglardan, readinglardan o'rtacha taxminan nechilar chiqyapti? Hozircha o'rtacha olganda 5.5-6 hozircha.
Kelimen şu okuyucuların suhbatlaştı. Selamun aleyküm, yaxşı mısınız? İsminiz neydi siz? Hacı Ekber. Hacı Ekber. Yaşınız neçede? 16'da. 16'da. Kengil demeyi okuyucu tapışırız. Hazır 11. sınıfsız. Katki hareket kuası okuyucu? Şimdi Tatu İnha. Tatu İnha yok ki Webster'ye. Yaxşı. Webster'ye kızıqas mı? Yaxşı mı? Webster'ın oz... Hala oz tala olmadığında, lakin IT texnologiyalarga qiziq yapman o'zim. Endi ana qilsa, ko'proq ruskida gaplashadi, o'zbek tilida gaplashlar qiyin o'shaning uchun. Biz ham videolarni ko'rganmiz YouTube'dan? YouTube'dan yo'q, hali ko'rgan yo'q. Ke kirib, Webster universiteti, Inha universiteti desiz, biz ham videolar birinchida chiqadi. O'shalarni ko'rib, o'zingizga mosroq bo'lgan oliygohni tanlashingiz mumkin bo'ladi. Siz bilan suhbatlashsak agar qarshi bo'lmasangiz, o'zingizni tanishtira olasizmi? Assalomu alaykum. Men ismim Muslima, yoshim 15 yoshda. Siz demak 2 yildan keyin o'qishni topshirasiz. Hozirdan o'zi IELTS-ga o'qiyapsiz. Mokli topshirib ko'rdingizmi? Necha chiqdi ballaringiz? Yo'q, hali topshirmadim. Faqat ozgina bitta-bittasidan listening ajeni qilyapman, shunaqa ajeni. A tak unda general topshirmadim. Pastroq ballar chiqqan bo'lsa kerak, o'shanga yetmayaptilar-da. Ha. Yaxshi, yaxshi. Men o'qishingizga omad, charchamanglar. Sizlarga o'sha o'zingizlar o'ylagan niyatlardan ham afzalrog'ini tilab qolamiz. Aziz do'stlar, Registon o'quv markazining Sayram filialiga bo'lgan tashrifimiz ham o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Bugun biz juda ham bir qiziqarli suhbatlarni ustozlarimiz bilan, o'quvchilar bilan olib bordik va bizlarga shu qiziqarli ma'lumotlarni berishda yordam bergan filial rahbari Nodir akamiz Qodirqulovga o'zimizning media bo'limimizdan, shu tomoshabinlar nomidan minnatdorchilik bildirib qolamiz. Nodirga bizni so'ramagan, siz aytmagan qanaqadir so'nggi gaplaringiz, takliflaringiz, fikrlaringiz bo'lsa, yo'naltirib qo'ysak bo'ladi. Albatta fikrlarimiz endi ko'p, buni bu o'quvchilarimiz bilan ham fikrlashamiz ko'pincha. Endi hozir ko'pchilikka yetadigan video bo'lganligi uchun aytmoqchimanki, inson hayotga kelib nimagadir albatta erishishga harakat qiladi. Albatta bolalar ayniqsa farzandlarni tarbiyasiga anaqa o'ylab qolaverar ekan, yoshingiz kattaravergan sari. O'sha aytmoqchimanki, xudo xolasa biz o'zimiz ota-ona bo'lib şu xalqimizni farzandlarini chiroyli tarbiya topishiga qo'limizdan kelgancha xizmatimiz qilmoqchimiz. Albatta bu yerda moddiy manfaat ham bor. Biz o'zi aslida moddiy manfaatimizni yangi filiallar ochishga, yangi imkoniyatlar qurishga harakat qilish uchun sarflaymiz. Misol uchun biz 2019-yil universal filialini ochgan edik. Undan keladigan daromadimizga filial ochdik, mega filialni ochdik. Ya'ni universal filialda avval 20 ta xodim ishlayotgan bo'lsa, hozir mega filialda 25 ta xodim ishlaydi. Hozir universal filialda 35 tadan oshiq bo'ldi hozir, a mega filialda uje 25 ta xodim ishlayapti. Ya'ni 25 ta odamni yana ish bilan ta'minladik. Hozir Sayram filialda boya aytib o'tdim, 20 ga yaqinlashyapti xudo xolisa. Yana yangi kadrlar olyapmiz. Yangi ish o'rni yaratilyapti. Va shu bilan birgalikda mana qarang. Universal filialda biz 2009 boshlagan paytimizda 100 ta 150 ta o'quvchi bilan boshlagan bo'lsak, hozir u yoqda 1000 ga yaqin o'quvchi o'qiyotgan bo'lsa, mega filialimizda 500 ga yaqin o'quvchi o'qiyapti. Hozir Sayram filialimizda 150 tadan boshladik. Nasib bo'lsa, bu yerda ham 1000 dan ziyod o'quvchi o'qiydigan sharoit qilmoqchimiz. Bu degan nima degani? Bu o'sha keladigan daromadni kelajakka investitsiya qilgan holda shu o'quvchilarni bilimini oshishiga xizmat qilyapmiz va ota-onalarimizga yordam bo'lyapti bir tomondan, ikkinchi tomondan o'sha ustozlarimizni, ya'ni jamoa xodimlarimizga qo'shimcha ish bo'lyapti va bu o'z-o'zidan iqtisodda ham rivojlanishga hissa bo'ladi. Endi asosiy maqsadimiz shu jamiyatimizdagi ilmni ko'tarilishiga xizmat qilish. Eng katta missiyamizni bilasiz, o'sha missiya bo'yicha harakat qilamiz. Alloh hammaga kuch-quvvat bersin. Sizlarga ham rahmat. Shunchalik odamlarga yetkazayotganingiz uchun. Bizda yana qo'shimcha bir aytib o'tishim kerak bo'lgan narsa, hozir xudo xolisa speaking alohida guruhi qilyapmiz. Ya'ni bu faqat speaking bo'ladi. Bu faqat bir haftada bir marta bo'ladi, 4 soat bo'ladi. O'sha faqat speakingga fokus qaratiladigan guruhi qilyapmiz. Bu qolgan filiallarimiz ham shu
kamera olish uchun, endi speakingni ko'tarish, bir imkoniyat bo'lishi uchun shuna qilyapmiz. Yana qiladigan rejalarimiz bor. Bu yerda ham bir o'ziga xos reja bilan kelganmiz. Aniq bir o'zimizni ko'nglimizda, daftarimizda yozilgan rejalar bilan ishlayapmiz. Nasib bo'lsa, inshaalloh bu yerda ham hali o'quvchilar natija qilishadi. Ota-onalardan duolar olamiz. Bizga eng hali shirin joyi shu joy. Hali o'qishga bolasi farzandi o'qishga kirib yig'lab telefon qilgani yoki chin yurakdan duo qilgani biz uchun eng qiziq joyi mana shu joy. Mazza qiladigan joyimiz shu joy. Ya ustozlarimiz ham shu yerdan Xudoga shukr shu filiallarimizda ishlab sekin-sekin uyini qilyapti, to'yini qilyapti, mehnat qilyapti. Mehnat qilishga imkoniyatlari bor va yangi shogirdlar chiqarishyapti. Ular duo olishyapti. Men o'ylayman, qilayotgan harakatlarimizni ma'lum bir mevalarini inshaalloh topamiz. Yana ham harakatimiz bor. Endi nasib bo'lsa shu Registon ta'lim loyihasini rahbar Avazbek Tulov aytganlaridek, inshaalloh shu maktab, universitetlarga harakatimiz bor. Inshaalloh Alloh kuch quvvat bersa, unga ham erishamiz nasib qilsa. Inshaalloh nasib qilgan bo'lsa. Rahmat, zo'r, ajoyib. Sizga rahmat, nodirik, sog' bo'ling. Hammalarga e'tiboringiz uchun rahmat. Agar sizlarga shu video yoqqan bo'lsa, like bosing, yoqmagan bo'lsa, dislike bosing. Xohlasangiz izohda fikrlaringizni qoldiringlar, qanaqadir savolingizga biz javob ola olmagan bo'lsak, izohda yozib qoldirsangiz, menejerlarimizdan, ustozlarimizdan iltimos qilamiz, javob berishadi, xudo xohlasa. Rahmat. Sog' bo'ling. Sizlarga ham rahmat. Ha, tayyor.